Aziz do'stlar, mana paromga ham chiqib oldik. Bizani sakkizinchi этаж ga bergan edi yotoqxonamizda. Mana adres bor ekan, mana bunaqa bistro bor ekan, mana degan joy bor ekan, strelka ko'rsatilgan bistro deb shu yerga yo'natib yubordi. Shu tarafga qarab borsangizlar dedi, кухня larimiz bor dedi, shopirlar uchun, truck driverlar uchun. Mana shu yerda o'tirar ekan. Nimada choy poy olib, kofe xohlasangiz damlab olasiz. Mana har xil shakar pakarlar, salatlar bor, xilma xil salatlardan solasiz. Ha, olyapmiz. Mana kelasizlar, bu yerdan поднос olasizlar, mana поднос. И keyin mana yerda menyusi bor ekan, qoshiq poshiq olasizlar. Mana burgerlar bor ekan, bu yerga har xil сок lar, ovqatlar, mana har xil шведский stol ekanda, шведский stol. Mana hamma очередь ga turib olyapti. Mana ovqatlar, xohlagan ovqatlaringizdan aytsanglar solib beradi. Mana и salatlar, mana xohlasangiz qancha olsangizlar salatlarni solib olasiz, salatlarni. Kofe, qisqasi shunday. Bularga kelib o'tirib yeysizlar. Mana o'tirayotgan stollar bor hammasi. Mana buyoqqa bo'sh idishlarni olib kelib bo'lgandan keyin qo'yib ketadi. Очередь ga turib olyapmiz. Pyuredan xohlagan salat oldik. Endi mana ovqat olamiz. Mana ovqat. Mana kartoshka bor, baliq и mana guruch qaynatilgan, kartoshka pyure и kotlet bor. Keyin bu yerda ham souslar bilan har xil. Tovuq go'sht bor ekanmi? Tovuq go'sht? Yo'q, tovuq go'sht mana bu chekkaga turibdi. Qaysi? Mana bu yerga. Hali kotleti bor. Ha, ana tovuq go'shti. Qaysi? Ha, banka turganmi? Banka. U anavi-ku, kruassan-ku. Mana u nima deydi? Oyog'imi? Булочка chiqargan narsa. Yo'q. Hayla, ana tumaloq turibdi-ku, hali tovuq go'sht. Shishani ichida turibdimi? Yo'q, u anavi kruassan. Hayır, hayır.